170 million so'm, suv, свет, gazdan muammosi yo'q bo'lgan ikki etajli kottejimizni ikkinchi qavatidagi ikki xonali domimiz sotib chiqdi obunachilar. Adresi nima desangizlar, Urganch tumanida joylashgan, ya'ni Brollerda bo'ladi. Qaranglar, Brollerni shunday ko'pirdan tushasizlar, o'ng qo'lda birinchi ko'cha aylanganlaringizdan keyin Orzular mahallasida joylashgan shu ko'rib turgan ikki etajli kottejlaringizdagi ikkinchi qavatidagi domimiz sotib chiqdi obunachilar. Hozir ichon tomondan kirib обзор qilib beramiz. Narxi aytib o'tganimdek 170 million so'm, yana ham savdolashib olsangizlar bo'ladi. Asa ketdik, layklarni bosib kuzataveramiz. I'm just seeing I'm ready. Day is over. Ko'rganlaringizdek obunachilar, ikki xonasi mavjud. И bu yoqda uchinchi xonasini ham solib qo'yib turgan, lekin kadastrga kiritilmagan obunachilar. Biz hammasini aytib o'tib ketamiz. Чтобы ertaga birga yolg'on gap bo'lmasligi uchun obunachilar. Alda tomon chiqib solingan, bu yer kadastrga kiritilmagan, o'zingiz kiritib, keyin ota o'tirib olaverasiz xudo xohlasa. 31 kvadrat metr umumiy kvadrati, narxi 170 million so'm, yana ham ustida kam bor. Kimda sotiladigan uy joy yokida yer o'rni bo'lsa, bemalol bizlar murojaat etishingiz mumkin. Bizlar bilan tez va oson sotsa bo'ladi obunachilar.